Qo'rqma, og'ritmasdan olaman. Mana bunday. Bu. Sen qayerdan kelding? Osmondan tushdingmi? Ha, osmondan tushdim. Orqada eshik borligidan xabaring yo'qmi? Yo'q, orqada eshik bormidi? Hali hovlini yaxshi aylamabsan-da. Sen qalaysan, Anora? Yaxshimisan? Sovqotmayapsanmi? Seni kitoblaringni olib keldim. Bo'pti, o'tirib turing. Mayli. Ha? Bedanani dugonasi. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingmi? Yaxshi. Ha. Meni qo'rqitdi. Har doim har xil laqab.